Marlonamız. Azizlar, Farg'ona shahriga kirib keldik. Hozir biz sizlarga gul do'koniga boramiz. Shu gullar bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Mana azizlar, sizlar so'ragan o'sha Farg'ona shahridagi gul magaziniga keldik, gul do'konlariga. Hozir sizlarga bir qator mana shu yerda gul narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. So'ragan obunachilarimiz talab istaklariga binoan tomosha qilinglar. Mana azizlar, turli xil gullar bir-biridan chiroyli mana. Qanaqa rangchilar xohlagan ranglarda bor gullar. Hozir bir qator sizlarga narxlarini ham so'raymiz. Narxlarni ham tanishtirib o'tishadi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Kimdan ekan aka bu gullar? İsminiz nima aka? İbrohim. İbrohim aka endi shu tomosha qilishadi YouTube'da. Shu talab qilishgan, iltimos qilishgan shu gul do'konlariga boringlar, gullar narxlarini bilaylik deyishgan. Shu bir qator tanishtirib o'tib ketsangiz agar iloj bo'lsa. Narxlarni ham aytib qo'yasiz aka? Narxlarimiz 1000 so'mdan. Donasi 1000 so'mdan, a? Donasi 1000 so'mdan. 1 smetrli bo'lgan pachkasi 10000 so'mdan. Pachkasi. Pachkasi 10000. Bu qanaqa gul aka? 1 smetrlik, o'lmas kashel degan. Oppa, o'lmas kashel. Tamashka ham 1000 so'mdan aka. Bir rosa da bo'lmadi. Ya, yetkasi 1000 so'm, 1.5000. Hozir mana shu buka turishi qancha aka? 55000. 55000 so'm. 50000ga qolasi sizga yozib beramiz. Xonajon. Qissasiga olib olaga ismini yozib beramiz. Bu nechtali hozir gullar? 51 talik. 51 talik. Donasi 1000 so'mdan. 120 talikdan deyapti, ular qanchadan? Ular 100 ming so'm. 100 ming so'mlarda. Shunga aka 120 talik. Mana hurmatli yurtdoshlar, 120 talik gul hajmini ham ko'ringlar. Juda ham katta. Ichida 120 ta atir gul g'unchasi joylashtirilgan. Narxi 100 ming so'm. So'ragan obunachilar uchun albatta. Shu soniga qarab puli ham o'zi aniq ekanda, 100 ta bo'lsa 100 ming so'm. 150 tasi 150 ming, 200 tasi 200 ming bo'ladi, hurmatli obunachilar. 1000 ta olsanglar ana tushib bersa kerak, mancha 900 ming yoki 950 ming qilib bersa kerak. Beramiz. Mana akamiz gul o'rash bilan ovoralar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xorim aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo'q, charchamayman. Ishlar bilan qiynamay. Rahmat sizga. Bozoringizni bersang aka. Nima gaplar o'zi? Tinchlanib olay aka. Olyapsizmi? Ha, rahmat. Shu obunachilarimizni iltimoslariga binoan onalariga, shu jigarlariga gul sovg'a qilish niyatida yurgan obunachilarimiz iltimos qilishdi. Shu gullar narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tinglar deyishdi. Shunga gul bozoriga tashrif buyurdi. Mana yozilgan tayyor jannatim onamiz yozib qo'yilgan. Buni narxi qancha ekan aka? Bular 150 ming. 150 ming. Nechtali aka ichida guli? 130 ta. 130 ta 150 ming. Hurmatli obunachilar. Mana tayyor, bu yoqda hali o'ralmaganlari ham turibdi mana. Oldim bu kamera yo'masdan oldim aytadi. Nima deydi? Gaplari yana yaxshi. Mana hurmatli obunachilar, yana bir gul do'koniga keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz. Qarsamayapsizmi? Gullar siz kim aka? Gullar mendan.
Şu abonelerimiz iltimaslar gibi ne geldi? Güller narxlarni bilgan aka bir qator narxlar bilan tanishtirib bera olasizmi? Qanonimiz 100 bittalik edi. 100 bittalik? Ha, uzun uzun güller narxlangan. 250 ming so'm sotayapti. Yozman beriladi tepasiga. Yozman berilaveradi. Ona jonim, opa jonim, hamma yo'q. 150 bittalik edi. Ular 75 ming. 50 bittalik 75 ming. Endi bağda holatiga qarab, katta kichikligiga qarab pul berilaveradi. Donasi qanchadan to'g'ri keladi o'zi? 1,5 ming. 1,5 ming sindan to'g'ri keladi. Gül uğraş yani buket tayyorlash jarayonini ko'rsatamiz. Soniga qarab pul ham o'zi aniq ekan. Olmoqchi bo'lganlar, zakaz qilmoqchi bo'lganlar albatta ana sotuvchilarimizning ismlari bilan nomerlarini yozib qo'yamiz ekranga. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.